95% odam zotda shunaqa, yarim umrini pul topish uchun sarflaydi и keyin yarim umrini o'sha to'plagan pulini sog'lig'ini tiklash uchun sarflaydi. И не факт, что o'sha to'plagan puli sog'lig'ini tiklashga yetishiga, chunki sog'liq bu bizani boyligimiz. Sog'liq bo'lsa, qolgan narsa ham bo'laveradi. Man har doim aytamanki, million dollar pul qo'yib qo'ysa ham qizig'i qolmaydi odam. Qolgan narsa bu dunyoviy narsalar. O'zi bu dunyo 5 kunlik dunyo, ko'z yopamiz, ochamiz, qanaqa umr o'tib ketganini bilmay qolamiz. Har doim o'ziga savol berish kerak: nima, kimman, nima uchun yashayapman и o'lgandan keyin qayerga ketaman? Mana shu uchta savolga agar odam javob topsa, demak, umrini bekor o'tkazmagan bo'ladi.